Dunyo markazidan kelayotgan suvimiz ochiq sistema deydi, ya'ni ham issiqlik ketardi, ham issiq suv sarfi bo'lardi. Uylarda yuvinishga, oshxonaga ketadigan suvlar расход bo'lardiyu, bizga qaytmasdi. Hozirgi sxemamizni ИТП, индивидуальный deydi, alohida issiqlik punktini vazifasi nima? Ana bu yerga issiq suvga keladi водопровод suvi, o'sha bizni sovuq suv, ichimlik suvimiz kelyapti. O'ziga отдельно, alohida теплообменник qo'yilgan. Bizni kelayotgan suvimiz kiradiyu, o'zini issiqligini berib chiqib ketadi. Bizda suvda расход bo'lmaydi, suvda потери bo'lmaydi. Vodokanaldan kelayotgan suv qizadiyu, aholini xonadoniga ketadi, ha, xonadonga ketadi. Sistema отопления ham xuddi shunday. Bizdan kelayotgan, aholi kelayotgan suvimiz kiryapti. Alohida bunga ham, har bir дом ga shunday qo'yilgan alohida теплообменник bor, issiqlik almashuv uskunasi bor. Bizni suvimiz oladiyu, yana o'zini issiqligini beradi, yana energiya markaziga qaytib ketadi. Bu yerda ham faqat issiqlik uzatish bo'ladiyu, lekin suv расход i bo'lmaydi, suvni sarfi bo'lmaydi. Sistemada vodokanaldan kelayotgan suv, sistema to'ldiriladi, bir marta подпитка qilinadi. Подпитка ga qilingan suvni sistemada ana o'zini отдельно nasos, ham issiq suvga ham alohida sistema отопления nasos qo'yilgan. Konturda, ichki konturda aylantirib turadi. Aylantirish turishiga temperatura, ko'chadagi temperaturani, havoni darajasiga qarab, bu miyasi shunga moslashgan, что temperatura, ko'chada temperatura bo'lsa, nasoslar sekin aylanadi, temperatura sovuqroq bo'lgan vaqtda tezroq aylanib, что качественный, количественный suv issiqlikni berib boradi. Bu haqiqatda ham умный счетчик deydiyu buni. Lekin bitta narsasi bor bunda: agarda ichki sistemada suvni расход i kamaydimi, bu подпитка siga ma'lum bir vaqt qo'yilgan, vaqt и ma'lum bir kubi qo'yilgan, shundan oshdimi, bu avtomatik nasosni o'chiradi. Shuning uchun hozir sistemani qo'shganda uylarda bo'lyapti shunaqa holatda. Shu paytgacha ochiq sistemada suvni расход i bo'lardi, olardi, воздух olaman deb to'kardi yo kimdir ehtiyoji uchun ishlatilardi. Lekin bu sistemada bu narsaga yo'l qo'yilmaydi. Agarda sistemadan ortiqcha bo'ldimi, nasos o'chadi, o'zida sistema отопления ishlamay qoladi. Aholidan shu so'rab qolardik, baribir hammamiz ham uyda ishlatamiz, suvni faqat ishlatishimiz kerak issiq suvdan, lekin sistema отопления dan oldikmi, buni to'ldirish uchun yana nasos ishlaydi, yana подпитка bo'ldi, ortiqcha bo'ldimi, nasos o'chadi, sistema отопления ishlamay qoladi. Kecha, буквально kecha регулировка qilib ketuvdik, to'xtab qolgan. Aholi e'tiroziga sabab bo'lyapti, issiqlik uyda yo'q, oldingi sistemamiz yaxshi deydi. Lekin buni qo'yishdan sabab o'sha ortiqcha sarf xarajatni, elektr energiyani, suvni, gazni iqtisod qilish maqsadida qilingan bu yangilik. Aholimiz o'rganib kelgandan keyin buni hali me'yorda ishlaganini, o'ziga qanchalik qulayligini aholimiz kelajakda ko'radi, xudo tushunadi, xudo xohlasa. Sistema ishlamasa, buni наладка qilib bo'lmaydi. Sezon boshlandi, endi sezon sal orqaga qolganimiz ham sabab bu yangi texnologiya, buni sistemani ishlab turgan holatida sinashimiz kerak. Ha, tushunarli. Shuning uchun hozir aholi aytyapti, nima uchun issiqlik sezon boshlandi, lekin nimaga kech qoldik degani ham sababi shu. Chunki buni sezondan oldin ishlatib bo'lmaydi. Jarayonda Ko'rib chiqiladi. ko'rib chiqiladi.